kanal muxlislari. Barchangizga omadlar tilagan holda mana bugun to'y marosimini boshlash oldidan video rolik qilyapmiz. Hozir to'y boshlanib ketgandan keyin ovoz yaxshi eshitilmay qoladi-da. O'shaning uchun oldindan gapiryapman. Mana baxtli kelin-kuyovlar to'yi. Hozir boshlanadi. Endi tayyorgarlik qilyapmiz. Bugun xizmatdamiz. Endi uzr, ozgina kamchiliklar bo'lsa, kamchiliklar uchun uzr so'rab qolamiz. Mana to'yxona. Shunday to'y kunlarga hammamizni, barchamizni yetkazsin, yo'yim. Yaxshi niyatlar qilib qolamiz. Barchalaringizga nasib qilsin shunday to'yxonalarda to'ylar qilish, o'g'il uylantirish, qiz chiqarish. Hammamizga nasib qilsin xudo jonim. Yaxshi kunlarda o'ynab kulib yurishlikka hammamizni xudo jonim yetkazsin o'ynab kulib. Hozir bo'ladigan to'yimizni tomosha qilib, hordiq chiqarib dam olinglar. Mana to'y manimcha bir 2 soatlar bo'ladi. Hozir video ketyapti, endi qo'shiqchilar qo'shig'ini boshlasin. Mana boshdan aytib qo'yib boraveramiz. Mana mehmonlar kelyapti. Kelin bilan kuyov endi chiqmasa. To'y xizmatida Obidjon Obidov. Doirada. Mana ko'pchilik so'ragan tor o'xshatgan usta Alloh qulini qaroq qulub Azizim boy mana xizmatda doirada bu yerda tutgan Sherbek Rais. Mana bu Sherbekjon mana Shvetilda bugun xizmatda nasib bo'lsa to'yda xizmat qiladi. Endi hozirlikcha ovoz bor, o'sha uchun mazza his qilyapman. Thank you.
Thank you.
Hayır hocam da olmalıyım.